Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alibek akajonimiz bilan bog'landikmi? Ha? Yaxshimisiz, akajon? Sog'misiz, salomatmisiz? Ha, yaxshi. Ahvollaringiz, kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi bo'lar. Akajon, ayni damda biz sizga "Yaqinlarimga tabrik" Telegram loyihasidan qo'ng'iroq qilmoqdamiz. Ushbu loyiha boshlovchisi Barnoxon bo'laman. Eshitishimiz bo'yicha bugun sizning shukrona kuningiz, tavallud ayyomingiz ekan, to'g'ri topdikmi? Ne? Tabriklaymiz, akajon. Rahmat, rahmat. Allohim nasib etgan yana bir umr yoshingiz muborak bo'lsin. Kattakon rahmat. Sizni bugungi shukrona kuningiz, tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimizdan samimiy muborakbod etamiz. Umr gulshaningizning fasli 36 bahori muborak bo'lsin. Bunday go'zal, chiroyli, navqiron va kelgusida ulug' yoshlarni ko'pini ko'ring. 100 yoshlar ila yuzlashib, oila a'zolaringiz, yaqinlaringiz va siz uchun qadrli bo'lgan barcha qadrdonlaringizning baxtiga sog'-omon bo'ling. Rahmat, kattakon rahmat. Sizlar ham charchamanglar. Akajon, ayni damda bizning loyihamizga sizning yaqin insonlaringiz orasidan dil izhorlar, samimiy ezgu tilaklar kelib tushgan. Nima deb o'ylaysiz, o'sha sirli, g'oyibona insoningiz kim bo'lishi mumkin? Taxminingiz kimdan? Bilmasam. Bir taxmin qilib ko'ring, akajon. Xo'p. Topolmadim. Sizni bugungi shukrona kuningiz bilan o'zining dil izhorlarini yo'llagan insonlaringiz, yaqinlaringiz, qaynotangiz Rustamjon akamiz va qaynonangiz Nargizaxon opamiz hamda qaynukangiz Xudoyberdijon, qaynsinglingiz Sevinchxon va o'g'lingiz Javlonbeklar bo'ladi. Ha, rahmat, rahmat. Ular ham bizga kirishdi, qilishdi. Meni eslashibdi ular ham. Ularni ham. Kattakon rahmat. Dunyo turguncha turishsin, xabarim yo'q. Sizga ertalabdan quvonch ulashish, tug'ilgan kuningizga ko'tarinki kayfiyat bag'ishlash uchun o'zlarining dil izhorlarini yo'llab o'tganlar. Ijozatingiz bilan albatta siz uchun yo'llangan ushbu tabriknomani o'qib eshittirsam. Assalomu alaykum, mening aziz, qadrli insonim, kuyov o'g'lim Alibekjon. Sizni bugungi hayotingizdagi eng quvonchli kuningiz, tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. O'g'lim, avvalo sizga Allohimdan uzun va sermazmun umr tilayman. Aziz boshingiz omon, tani joningiz sog' salomat bo'lsin. Umr yoshingizga yoshlar qo'shilib, oila a'zolaringiz va barcha yaqinlaringiz baxtiga bor bo'ling, o'g'lim. Qizim Barchinoyxon bilan qo'sha qarib, baxtli, saodatli bo'ling. Aziz farzandingiz sevimli nabiram boshiga bosh bo'lib, ularning baxtini, kamolini ko'rib yuring. Sizdek mehribon, oqko'ngil insonni bizga kuyov qilib, aziz farzandim Barchinoy qizimga umr yo'ldosh qilib yaratgan Allohimga ming shukrlar aytaman. Turmushingiz doimo mana shunday baxtiyor, go'zal va bardavom bo'lsin. Sizdek insonni tarbiyalagan, voyaga yetkazgan ota-onangizga ham mingdan ming rahmatlar aytamiz. Qudachiligimiz, ming yilchiligimiz abadiy bo'lsin. Bugun sizga jamiki ezgu tilaklarimni, samimiy dil izhorlarimni yo'llab qolaman. Doimo yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Hech qachon g'am ko'rmang. Sizga shunday baxt tilaymanki, u hech qachon tugamasin. Sizga shunday quvonch tilaymanki, u hech qachon sizni tark etmasin. Doimo Allohimning panohida bo'ling. Duolarga ochib kaftlarni, sizga tilab tillo taxtlarni, yaratgandan so'rab baxtlarni, bugungi kun sabab ko'nglingiz to'lsin. Kuyov o'g'lim, Tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Doimo nurlarga to'lsin yo'lingiz, halol daromadlar tutsin qo'lingiz, doimo ehtiyot qilib o'zingiz, eng yaxshi tilaklar sizniki bo'lsin. Kuyov o'g'lim, tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Yaratgan Allohim har vaqtda qo'llab, yomondan yiroqlab, yaxshiga yo'llab, yaqinlar baxtiga sho'x-shodon quvnab, har lahza hayotda omadingiz kulsin. O'g'lim, tavallud kuningiz muborak bo'lsin, deya yaqinlaringiz, qaynotangiz Rustamjon akamiz va qaynonangiz o'zlarining dil izhorlarini, samimiy ezgu tilaklarini yo'llab o'tganlar. Rahmat, rahmat. Ular dunyo turguncha turishsin. Kattakon rahmat. Ayni vaqtda akajon, bizning suhbatimiz yozib olinmoqda. Siz ham qaynonangiz Nargizaxon opamiz va qolaversa sizga tabrik yo'llagan barcha yaqinlaringizga dil izhorlaringiz, samimiy ezgu tilaklaringiz bo'lsa yo'llashingiz mumkin. Xo'p. Qaynotamni ham, qaynonamni ham umri uzoq bo'lsin. Dunyo turguncha turishsin. Qayinsinglim ham, o'g'illarim ham katta odam bo'lsin. Albatta. Shu. Rahmat hammasiga. Albatta akajon. Shu umr yo'ldoshim bilan baxtli bo'lay, saodatli bo'lay, bizlarni shu baxtimizni amal ko'rib yurishsin, nasib qilsin. Albatta akajon, kuyov o'g'lim deya sizni juda ham samimiy tabriklab, o'zlarining dil izhorlarini yo'llab, sizgacha o'zgacha mehr, kuyovim emas o'g'lim deya tabriknoma yo'llagan insonlar albatta umrlari uzoq bo'lishsin. Yana nimaiki tilaklaringiz bo'lsa yo'llashingiz mumkin. O'zlari ham eshitishadi. Dunyo turguncha turishsin. Boshlari umuman amaldan eshitmasin. Hamisha yaxshi kunda ularni hamrohi bo'lsin, bolalarini baxt saodatini ko'rib yursin. Mana shu Javlonbek ham katta yigit bo'lsin, shularni to'ylarini ko'rsin. Albatta akajon. Yana bizlarni farzandlarimizni to'ylarini ko'rib yursin. Qo'shgan bilan qo'sha qarib, hamisha yaxshi kunlarda biza doim xizmatda turaylik. Albatta akajon, samimiy tilaklaringiz uchun sizga ham juda katta rahmat. Rahmat opa. Ayni damda sizni bugungi tavallud kuningiz munosabati bilan yana bir bora qalbimiz tubidagi eng samimiy, sarafroz so'zlarimiz ila muborakbod etib qolamiz. Bugungi shukrona kuningizni ham chiroyli tarzda a'lo kayfiyatda o'tkazing. Rahmat, kattakon. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xo'p, rahmat. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Yayrasın quvona, qutlug' kunga to'yona. Bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona. Bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib.